ro'molli ayollar qilib yurgan ishini qara. Farida, men sizni hozir asl yuzingizni bilgim kelyapti. Maskalarni yechamiz. Ginekologlarning ishini qilishyapti-da. O'zimni ramkasiga tushib qolgan. Perchatkalar kiyib olishadimi? Ana, videolarni ko'rsatishadimi? Iloji boricha ochiqroq kiyinib kelinglar. Olib bera olmaydigan erkak yaqinlashmaydi ham. Erlar menga rahmat aytib yuborishgan. Pushengasi bo'lsa, men обязательно ginekologga jo'nataman. Erkaklar, davrani suhbatni tark etamiz. Men perchatkalarni taqib olib, shtonini yechib politsiya ochildi dedimi? Vot, faraz qilib qisib ishlatgan deyman. Xolasa xolamasa o'zgaradi. Erimni chorniga tiqib qo'ying deb yozishadi. Mening Instagramimda 10% raqsim ko'rsatiladi. Assalomu alaykum. Bugungi podkastimiz aniq 18+ bo'ladi. Iltimos erkaklar, bu yerni tark etingiz. Va bugungi qahramonimiz aynan podkastimizning qahramoni, juda ham chiroyli, o'z ishini aniq ustasi, men bunga ishonaman. Betakror Faridaxon. Farida, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Uncha chiroyli kiyinib keldingiz. O'zim chiroyli. Ziralaringizni qarang, yurakcha. Zirini men ochtiribman. Bugungi aynan podkastimizga like, kommentariy va podpisatsiya tugmasini bosishni unutmanglar. Faridaxon, xush kelibsiz studiyamizga. Juda ham chiroylisiz. Ko'zlaringizni qarang, ko'z tegmasin. O'zingiz haqingizda gapirib bering. Kimsiz? Qayerda tug'ilgansiz? Qanaqa qilib aynan shu sohaga kelgansiz? Ismim Farida. Yoshimni aytishim shartmi? Xohlasangiz aytmang. Xohlasangiz ayting. Bu sizning xohishingiz. Shokka tushib qolishadi deb hozir yoshimni unda ayting. Inshaalloh avgust oyida 39 ga to'laman. 39. To'g'risi bir 25 uzog'i berdim sizga. O'rganib qolganman bunaqa. Gap yo'q. Qanaqa bu yoshligingizni siri nima? Sport, raqs, intim gimnastika. Qayerda tug'ilgansiz? Toshkent shahrida tug'ilganman. 3 ta farzandning onasiman. Ko'z tegmasin, gap yo'q. Aynan raqs sohasiga kirganingiz? Raqs u meni hobbim bo'lgan. Kichkinaligimdan yaxshi ko'rganman. O'zi sport kichkinaligimdan shug'ullanganman sport bilan. 9 yil karate bilan shug'ullanganman. И karateda уже мужественный bo'lib ketayotganim uchun meni milliy raqsga ham tiqishgan. Lekin milliy raqs nima yo'q, чувствовать qilmayman. Milliy raqsda o'ynayotganingizda karate holatlarini voda olganmisiz? Topdingiz. Yoki karate bilan shug'ullanayotganda topdingiz. A вот arabskiy raqs это моё-da. Вот ichimdan keladi-da bu narsa. Shu hobbim keyin kasbga aylanib ketgan. Hozir arab raqsidan dars beraman. Ma'lumot uchun, Farida nafaqat arab raqsidan, balki intim gimnastikasidan ayollar uchun atalgan va stretchingdan dars beradilar. Подписывайтесь. Aynan arab raqsi ayol kishiga nimani beradi? Va nima sababdan siz aynan o'sha arab raqsiga o'sha mayo deyapsiz? Nima sababdan? Siz qayerdan bilgansiz shu arab raqsi vashi siznikiligini? Вот ichimdan yaxshi ko'raman. Yo'q, men ham ichimdan ko'p narsa yaxshi ko'raman, lekin o'zim shu narsani qilish boshqacha-da, tushunsizmi? Men aytvaman-ku, men milliy raqsga qatnashganman. Milliy raqsga nimaga qatnashganman? Karatega borish uchun. Menga shunaqa условия qo'yishgan uydagilar. Juda ham yaxshi ko'rgansiz karate. Da, juda ham yaxshi ko'rganman. Lekin ko'ryapsizmi, bir-biriga противоположный narsa-da bu. Вот arabskiga tushganimda meni kayfiyatim 0 bo'lsin, yuzga puf ko'tarilib ketadi-da. Bu narsa yillar davomida anglashimga ancha yillar kelgan, что это mayoligini. Psixologiyada o'qiganman. Maryam Mahmudovada o'qiganman. O'zimni anglashimga juda ham katta yordam berganlar. Ya'ni ham ayollik jozibasini oshirgansiz. Da. Вот o'shanda, o'sha darsliklarda o'sha bor-ku, kasbis. O'shanda anglab yetganmanki, что вот arabskiy mayo-da, meniki-da. O'zi diplom bo'yicha 3 ta diplomim bor. Boshlang'ich sinf o'qituvchisiman. Yuridikani bitirganman, XMQ fakulteti. И buxgalterman. 10 yillik stajga egaman, 10 yil o'qiganman. Lekin arabchadan dars berasiz. Da.
arabchadan dars beraman. Gap yo'q, lekin 3 ta diplomingiz umuman boshqa sohalarda, ta'lim yo'nalishi, yuridik yo'nalish va lekin bitta narsada, men shu o'qiganimda, 10 yil buxgalter bo'lib ishlaganimda, men sportni tashlab qo'ymaganman raqs bilan. Davom ettirgansiz. Да, aytmoqman, как hobby shug'ullanganman. O'sha paytda ham dars bergansiz yo o'zingiz shug'ullangansiz? O'zim shug'ullanganman. Qachondan sizga shu narsa yetib kelganki, что man bo'ldi, что man yetildim, что man уже bilaman hamma narsani, qachondan dars berishni boshlagansiz? 8 yilcha bo'lib qoldi. Birinchi marta dars berishni boshlaganingizda o'quvchilar yig'ildi. Nechta o'quvchi bo'lgan? Birinchi marta arabskiyga nechta o'quvchi yig'ilgan? Ну, допустим, 4 ta, 5 ta deng. O'zim ham bunaqa bo'lgan. Boshida men faqat arabskiyda o'tmaganman-da. Tansuim всё o'tganman. Undan ustozim bo'lgan-da meni. Ya'ni men borib yurgan trenerim aytganlarki, sendan zo'r trener chiqadi degan. Bo'ldi, davay, dars berasan ertadan. Da, keyin shunaqa bo'lib qolganki, ularning mazasi bo'lmay qolganda, ularning o'rniga ularning darslarini o'tib berganman. Qizlar shunaqa zo'r qabul qilgan meni. O'zingizda qanaqa hissiyot bo'lgan? Qo'rqqanmisiz boshida? Misol uchun men birinchi marta sahnaga chiqayotganda rosa qo'rqqanman, titraganman. Tushunasizmi? Mayo bo'lganda, tushundingizmi? Shunda chiqib borganman. Men ustozman. Yo'q, ustoz emas, xudoni 20 yillik trenerda tutganman-da. O'zim shunda borib, qizlar bo'ldi anaqa. Ustozim kasal bo'lib qolgan. O'rinlariga men o'taman. Xullas, deb shunda o'tib ketganman-da. O'zingiz alohida keyin guruhga yig'gansiz, to'g'rimi? Yo'q, keyin qanaqa bo'lgan, shuni tushuntirib bering. Boshqa zalga o'tganimda mana Airfitda boshlangan arabcha raqsni полный arab mashg'uloti o'tishimga. Mana Tansuyim Syoni ichida o'tda har xil raqslarga yo'nalishlar bo'yicha tushib chiqasizda, uni ichida arabskiy ham bor. Tushundingizmi? Вот arabskiyni maza qilib o'tardim-da, qolganlarda уже bo'ladi-yu, я же тренер degan narsa bo'ldi. Da. Keyin mana shu Airfitga kelganimda, o'ta o'zi arabcha raqs treneri bo'lgan. Kelishgan, ketishgan, ko'pchiligi eplolmagan. Keyin mana shu Airfit zalida mana xo'jayinim Arofat, men ularni bosib chaqiraman. Keyin bir kunimda kuzatganlar. Ancha kuzatganlarda orqadan dars o'tishimni, mashg'ulot jarayonimni. Bizda katta zalda, shunda kirib borganingizda o'sha mashg'ulot o'tilayotgani ko'rinadi. Kuzatganlar deb bilmayman, lekin anig'i qancha kuzatganlar so'ramagan ekanman o'zlaridan. Keyin shunda unda Ferida derdilar. Ferida baqara dedilar. Unda borimda, "Ho, labay bo's" desam, "Menga qaragin. Binoda arabskiy zo'r tushasan. Men senga arabskiy mana anaqa bitta guruh ochib beraman" deganlar. Menga ham shunaqa bo'lsa. Yo'q, ular necha yillik trenerlar-da, o'sha ko'z bilan biladilar, o'sha siz eplay olasizmi? Серьезно aytyapsizmi deganman men keyin. Ha, bitta necha soat o'tiladi mashg'uloting? Agar o'tsang deganlar, 1 soat o'taman. 1 soatda уже qizlar yetib keladi deganman. Hozirgi arabcha raqs postanovkalaring 1 soatga yetadimi deganlar. Yo'q, uncha yetmaydi desam, короче, bitta xonamiz bo'lardi, отдельно. Mana shu xona saniki, xohlaganingcha davay любой bitta ashulalar talagin, postanovkaga keyingi haftadan senga bitta guruh ochib beraman degan. Xo'p, ana o'sha keyingi hafta o'tdi, keldi, guruhga ochildi, odam yig'ildi. Birinchi o'zingizni hissiyotingiz qanaqa bo'lgan? Вообще shunaqa mazza qilganman. Qo'pol qilib aytsam, kayf qilganman-da, kayfovat qilganman. Aynan dars ber. Aynan arabchani полный o'tida boshdan oxirigacha o'tganim uchun-da. O'zi azaldan bolaligingizdan ham yaxshi ko'rgansiz. Da. Taekwondo, karatega qatnashib ham arabcha raqs o'ynab yurgansiz. Gap yo'q sizga вообще. Meni yana bitta savol qiziqtiradi. Siz ortiqcha vazn bilan kelgan ayollar bilan ham ishlaysizmi? Ishlayman. Nechta ko'p bo'ladimi unaqa narsa sizda? Juda ko'p, hozir oxirgi paytda juda ham ko'p. Chunki ayollar o'sha aytibman, u er bilan munosabati o'zini qo'yib olgan. Yo'q, mana bunaqa narsada bizning organizmimiz har xilda. Kimdir stressdan semiradi, kimdir stressdan ozadi. Misol uchun men oddiy havodan semiraman. Rost aytdim. Stressdan semiradigan ayollarning foizi ko'p. Ular nimaga semirayotganini bilmaydi, tushunasizmi? Ko'pchilik ayollar stressga tushganda ishtahasi ochilib ketadi. Ular o'zini to'xtata olmaydi, ularni o'zini qo'lida emas-da. Bu narsa nafsingni tiya olmaysan, yo'q emas. Oldin psixika bilan ishlash kerak-da ular. Raqs
bizni bilmagan holda o'sha ruhiy holatimizga ham ta'sir qiladi-da. Уже они успокаиваются. Tushunasizmi? Уже ishtahalari ham уже anaqa qilishni boshlaydi. Ular ya'ni ovqat bilan qondirgan anaqasini raqs bilan qondirishadi-da. Уже keyin bemalol ziyoda tuta olishadi. To'g'ri. Keyin qarang, bizda shunaqa stereotip bor mentalitetimizda, arab raqsi faqatgina erkaklar uchun degan stereotip bizda kavichkani ichida bor, ko'pchilikda. O'zi raqsi, shu imенно arab raqsini falsafasi nimada? Falsafasi? Nima sababdan mana ayol, oddiy ayol yoki men yoki boshqa bir ayol arab raqsini o'rganishi kerak? Siz uchun, sizni meni fikringiz ayolni ayolligini unutmaslik uchun. Demak, jozibasini yana ham oshirish uchun, ayollik energiyasini, ayollik aurasini kuchli qilish uchun. To'g'ri, женская solidarность. Nimaga desangiz, men bitta narsa aytaman, birinchi kelgan qizlarimga, hamma qizlarim bilishadi. Agar qizlarim ham ko'rayotgan bo'lsa, shu anaqa gapimni tasdiqlab o'tib ketishsin. Aytaman-da, вот, hozir siz raqs bilan shug'ullanmagansiz, umuman deyman, ha, deydi. Siz bir oydan keyin shunga ahamiyat bering, deyman, вот, raqs bilan shug'ullangan ayollarning aurasi kuchli bo'ladi-da. Вот, ko'chada o'tib ketyapsiz, bitta erkak kishining oldidan o'tib ketdingiz. U erkak kishi bir karaga bo'lsa ham bunday orqaga qaraydi. U tushunmaydi nimaga qarayotganini, tushunasizmi? O'sha erkakning aurasi ayol kishining aurasini his qiladi. Sizni chiroyingizga emas, sizni kiyim olganingizga emas, sizni sepgan atiringizga emas, sizni makiyajingizga qaramaydi, u o'zi tushunmaydi. Shuni aytaman, keyin ko'p qizlar tasdiqlagan, "Voy, rostdan shunaqa bo'lyapti" deyishadi-da. Bu yomon poshli anaqada emas. Bu tushunasizmi? Ma'noda emas. U erkakga o'zi ham bilmaydi nima uchun bitta orqaga qaraganini. Tushunasizmi? Aura shu darajada kuchli bo'ladi. Arab raqsi bilan shug'ullangan ayollarda. Nimaga desangiz, o'sha aytibman, ichki anaqamiz ko'tariladi deb. Samatsenkamiz, energiyamiz. Men aytaman-da, qizlarga aytaman, iloji boricha ochiqroq kiyinib kelinglar deyman. Da, nima uchun? Yog'im anaqa qornim bor. Demak, komplekslarni yo'qotish. Da. O'sha raqs bilan shug'ullanayotganingizda-chi, siz qanaqa bo'lishingizdan qat'iy nazar o'zingizni yaxshi ko'rib borasiz. Qarang, hozir ko'p qizlar, juda ham ko'p qizlar, mana intervyularni ko'ramiz, blogerlarni, ayniqsa ko'chada savol berib yuradigan blogerlar, nafaqat bizda, O'zbekistonda, balki butun dunyoda. Ko'p qizlar hozir mahraga gelik so'raydigan bo'lib ketishdi. Shunaqa qizlar motivatsiya olmayaptimi, samatsenkasi oshib ketib yana? Yo'q, bu noto'g'ri tushuncha. U samatsenka emas, samatsenkasi past qizlar shunaqa gelik so'raydi. Lekin men shu narsaga hayron qolaman. Misol uchun, endi siz ham men ham успешный odammiz, уже hayotimizda ishlab, o'zimizni misol uchun topgan odamlarmiz, lekin ko'pchilik qizlar o'zi kim kamsitmoqchi emasman, avtobusda yuradi, peshkom yuradida, kamida yigitim yoki budisherim meni $10,000 topsin, $20,000 topsin, unaqa misol uchun, unaqa erkaklar hozir unaqa qizga qaramaydi. Sizni misolingizda qanaqa? Samatsenkasi past qizlar shunaqa aytadi deb o'ylayman. Nima uchun? Mana aytasiz, siz bilan mana biz успешный qizlarimiz aytamiz. Bizni qanaqa kelganmiz bu yo'lga? Juda qiyin bo'lgan, конечно. O'zimiz ustimizda ishlaganmiz, psixologiyada o'qiganmiz, to'g'rimi? Nechta diplomimiz bor? Sizda ko'p. Nechta edi aytavering? Sizda 3 ta qo'rqish kerak. Tushunasizmi? Siz samatsenkangiz shunaqa balandda, siz managa gelik olib berdingizmi? Yo'q. U erkakni o'zi olib beradi. Albatta. Siz shu narsaga dostoyniy bo'lasiz o'zi. Gelik olib bera olmaydigan erkak sizga yaqinlashmaydi ham. Chunki biladi kuchi yetmasligini. Shunaqa. Bor endi parasati pastroqlar bo'lib qolsa, yoki alfonslar. Da, alfonslar bo'lib qolsa, bir karaga harakat qilib ko'rishi mumkin, lekin biz uni gelik olib berasan mahrimga deb anaqa atvat pavorot berib yormaymiz. Biz o'zimizning ilmimizga yarasha atvat qilamiz.
ayol kishi mana raqsga tushyapti-da, o'zini samotsenkasi oshadi, lekin hech ham misol uchun psixologически shunaqa insonlar borki, o'zini o'zi yeydigan odamlar bor, bilasizmi? Misol uchun men kompleks, misol uchun kompleksovat qiladi, bo'tim semiz, bo'tim bunaqa. O'sha ayollar bilan qanaqa kurashasiz, qanaqa ularni ruhlantirasiz? Psixologiyada bitta yo'nalish ham bor-da. Endi men psixolog emasman, anaqa ham qilmayman. Lekin ma'lumotim 100. Nima deydi? Raqs terapiya degan narsa bor, bilasizmi? Arabcha raqs bizga как terapiya bo'ladi-da. Ayollarga. Arabcha raqsga tushayotganingizda siz taningizni his qilishni boshlaysiz. Tanani his qilganingizdan keyin ichki hissiyotlaringizga o'tasiz. Biz qachon ichki hissiyotlarimizni his qilmaymiz, tanamizni his qilmaganimiz uchun o'sha ayollar o'sha hayotiy anaqalar nima deydi, tashvishlar bilan unutib yuboradi-ku. Voy bolam ana qilishim kerak, uyga ovqat, qaynona, qaynota, maishiy anaqalarga ishlar. Unutib yuborgani o'sha raqsda уже tanasini his qilishni boshlashganida, men shunaqa mashg'ulotda o'tamanki, men qo'ymayman qizlarni xo'mrayib olib, anaqa raqsga tushishiga. His qil deyman. Eshit musiqani deyman. Lekin o'sha aynan men raqsni tushunaman, ko'p narsasini eshitmaydigan. Мы как будто говорим, что слон на ухо наступил deydi-yu bir xilla. Sluhi bo'lmaydi. Shunaqa qizlaringiz ham bor? Ular bilan qanaqa kurashasiz? His qilishadi. Da. Arab raqslari. Da. Bitta o'quvchingiz keldi, necha oyda yoki qancha fursatda u to'liq arab raqslarini o'rganib oladi? U hammaga individualniy qaraladi. Standartni ayting, среднем. 3 oyda normalniy такой qimillaydi. Da. 1 yilda. Lekin bitta raqsni o'zlashtiradi. Da. 1 yilda o'zlashtiradi. Lekin trener bilan bunday qo'yib qo'ysangiz farqi bo'ladi baribir. Albatta. Bular havaskor-ku. Farqi bo'ladi. Mana bunaqa narsa ham bor-da. Alloh yuqtiradi-ku, bilasizmi? Bir xilgi qizlarga shunaqa keladi, Alloh o'zi yuqtirib qo'ygan bo'ladi-da, tushundingizmi? Qiynalmaysizda ularda. Bir xilgi qizlar bo'ladi. Men qizlarim o'ziga ham aytaman, taxtachalarim deyman-da. Yo'q, rostdan taxta bo'ladi, tushundingizmi? Bu qimillamaydi. Barmog'ini uchi ham mana qimillamayapti hozir deyman-da. Ular bilan qanaqa kurashasiz? Ko'proq shug'ullanish kerak. Ko'proq talabchan bo'laman ularga. Orasida xalto'shitsalaringiz ham bormi? Bor. Ko'pmi? Ko'p. Qanaqa hammasi? Uyga vazifa beraman, keladi-da, qila olmaydi-da, ammo bilaman-ku, uni uyda qilmaganligini qildim deydi. O'xshamadi prosta deydi. Voy qilmagansan-u sen. Hayolimda qildim, hayolimda. Keyin o'tadi, voy Farida qattan bo'ldingiz deydi. Tani turibdi-yu, sana qilmaganingni deyman. Shunaqa. Ayollar o'zi tabiatan juda ham nozik bo'ladi. Arab raqsi o'sha hayotda o'zini o'rnini topishga harakat qilishda yordam beradimi, yo'qmi? Beradi. Qanchalik? 100% dan qancha foizini? Endi u ayol kishining o'ziga bog'liq-da. Aytfaman, hammaga o'sha individualniy qaraladi bu ham. Ayol kishi qanchalik ham psixologически, ham raqs bilan, ham o'zi bilan, miyasi bilan ishlasa, bu 100% yordam beradi. Bizda Farida nafaqat arab raqsi bilan, balki stretching va intim gimnastikasi bilan ham shug'ullanadilar professional tarzda. Erkaklar davrani suhbatni tark etamiz va aynan o'sha intim gimnastika bo'yicha savol bermoqchiman. Qanaqa qilib kirib kelgansiz? Imенно intim gimnastikasida mana kimgadir tiq etadi-yu, Evrika deydi-yu. Qanaqa qilib sizda shu narsa rivojlangan? Qanaqa qilib aynan shu men intim gimnastikasi bilan shug'ullandim, mana shug'ullandingiz, dars berishim kerak degan narsa qayerdan kelgan sizga? Ko'p qizlar zalga muammo bilan kelishadi-da. Shu qizlar asnovnom bilasizmi, mana 80% qizlar qachon zalga keladi? Uni oldin ham kelsa bo'lardi. Hayotda bo'lib ketganda. Hayotda topdingiz. Bizda nima trendda, u trendda bo'lgan, oldin ham trendda bo'lgan, hozir ham trendda, keyin ham trendda nima? Erga yoqish. Er bilan munosabati. Tushunasizmi? Ko'p kelavergan. O'zi men stretchingdan ham o'taman-ku. Arab raqsini shunaqangi o'tamanki, 40 minut biz raqsga tushamiz, oxirgi 20 minut shug'ullanamiz. O'zi ta'ziviy mashqlar qildirib yurardim-da. Keyin o'sha
Yana ham ichga kirib ketdingiz. Internet tarmog'ida o'sha o'qigan ustozimni ko'rib qolganman-da, deganman. U payt bizda hali yo'q edi. Mana bu yil bizda men intim gimnastika bo'lib ketdi-yu. Psixologlardan chiqdi ko'pi. Sizlar shunaqa shug'ullaninglar, raqs bilan shug'ullaninglar. Yana ham oshib ketadi. O'sha men o'qiganimda unaqa emas edi-da. Vo deganman-da, kuzatishni boshladim. Ancha kuzatib yurdim-da, keyin o'sha xo'jayinim bosga bordim. Bo'z qarang dedim, mana zo'r zo'r pul keladi. Bo'z давайте bosamiz dedingizmi? Da, qo'lingdan keladimi? Dedilar. Конечно dedim. Manda samatsenka 100 demadingiz. Yo'q, baribir mana his qilasiz-ku, qo'lingizdan keladigan ish bor, qo'lingizdan kelmaydigan ish bor. To'g'ri. Misol uchun menga kelib bitta tortni ko'rsatingda, menga shunaqa pishirib berish qo'lingdan keladimi deyman? Yo'q deyman. Bor, tort o'sha keyin senga sotib beraman, tort pulini beraman, sotib oldim. Shunaqa narsa, конечно, qo'limda keladi deganman. Bo'ldi, davay surishtir deganlar. O'qiganman-da o'shanda. O'sha men aytmoqchi bo'lganim, o'sha ayollarni muammosidan kelib chiqib, shunga o'qishni qaror qilganman. Mana intim gimnastikasida ham men to'g'risi yaxshi ko'raman. Bir ikkita движениялар bor, lekin hamma ham o'sha narsani qila olmaydi-da. Unga qanaqa решение topgansiz? Misol uchun hamma ayollar ham, misol uchun mana bunaqa qilgan, mana bunaqa nafas olgan, mana bu bunaqa ishlatgan, ular eplolmaydi-yu. Qanaqa ularga olib kirasiz shu narsaga? Poetapni. Birinchi nafas olishni o'rgatamiz. Keyin mushsalarimizni his qilishni o'rganamiz. Keyin mushsalarimiz bilan his qilib, mushsalarimiz bilan ishlayotganda birgalikda nafas bilan ishlaymiz. Bu etapni tushunasizmi? Birdaniga kelib, "Men bunaqa qil. Men yerimga yoqishim kerak, sizga 2 soat vaqt." Yo'q, bo'lmaydi unaqa. Keyin движенияларga o'tiladi, tazlarni qimirlatishni boshlaydi. Aytaveraman. Intim gimnastika mashg'ulotimda erkaklar iltimos chiqib ketinglar. Taz osti mushsalarimiz bilan ishlayotganimizda bo'lmayapti-yu deyshadi. 99% qizlarda o'xshamaydi. To'g'ri. Chunki yaxshi eshitmaydi, shoshiladi. Yo'q. Chunki biza bu mushsalarimizni ishlatib o'rganmaganmiz. Qanaqa ishlatilishini ham bilmaymiz, tushunasizmi? O'shanda o'xshamayapti-yu deyman. Keyin men faraz qisib ishlatgan deyman. Yo'q, rostdan-da faraz qilgan deyman. O'sha faraz qilib keyin уже 3-chi, 4-chi, 5-chidan keyin уже o'xshashni boshlaydi. Keyin уже nafaslar qo'shiladi unga. Nafas olganda nima qilinadi, nafas chiqarilganda nima qilinadi. Keyin u tazvir mushsalarni siqqanda qaysi движенияni qilish kerak, qo'yvorganda qaysi движенияni qilish kerak, u jarayondan nafaslar qanaqa olinadi. Tushunasizmi? Qarang, shunaqa narsalarga mana zo'r o'rgandi o'sha qiz. Misol uchun, shunaqa o'quvchilaringiz bormi? Voy, mana jinsiy aloqam xo'jayinim bilan zo'r bo'lib ketdi. Erlari menga rahmat aytib yorishgan. Cho'ta men o'quvchilikka boraman shekilli. Siz oldingizga. Yo'q, realni, erlari menga rahmat aytib yorishgan. Ko'p bo'ladi unaqa narsa. Ko'p bo'ladi. Chunki erkak kishi ham sezadi bu narsani. Men bitta narsa aytaman qizlarimga, sport zalga borayotganda endi sportga deb chiqib ketadi-yu ayollar. Intim gimnastika bilan shug'ullanayotganingizni aytmang deyman. Surpriz bo'lsin eringizga deyman-da. Ki shug'ullanadi, u erkak tushunmaydi. Nima bor? Sen nima qilib olgansan? degan savol, birinchi savol shu bo'ladi ularning, tushunasizmi? Ana o'shanda deyman, siz mazza qilasiz. Yana ham интересный bo'lar ekan-da hayot. Aytmasdan kelsa, erkak kishiga bu неожиданно bo'ladi-da. Tushunmaydi u nima anaqa bo'lganini, hissiyotlarni keyin aytsangiz ham vo deydi deyman. Mana senga unda yana 1 million bor deb. Vot, shunaqa qizlarim xohlagan pulini olishgan qizlarim bor. Intim gimnastika bilan shug'ullanishga kelgan qizlarim, erlari ular kutadi shu narsani. Qachon o'zgarar ekan degan narsa bo'ladi-da. No, yaxshi variant lekin. Keyin u qachon o'zgarar ekan, erida urgandan keyin u hayajonlanaveradimi? U narsa ham ta'sir qiladi. Testosteron tushib ketadi. Yo'q,
ayol kishi mana intim gimnastika bilan shug'ullanyapti, eri biladi shug'ullanayotganini. Keyin eri kutadimi, u birdaniga sizga rezultat bo'lmaydi-ku. Lekin bizning erkaklar, bizda mentalitetda mana birdaniga bo'lishi kerak hamma narsa. Kimdadir bir haftada bilinadi, kimdadir bir oyda bilinadi, kimdadir 3 oydan keyin bilinadi-da. Tushunasizmi? Chunki u xaltoshisi bo'ladi. Вот, просто так ketganlar bilmasligi ham mumkin. O'shanda er tushunmayman, o'zgarish bo'lmayapti-yu degan sari u ayol nima qiladi? O'zini o'zi yeydi. Yo'q, hafsalasi bir bo'ladi, tushunasizmi? Shug'ullangisi kelmay baribir bo'lmayapti-yu degan narsa bo'ladi-da. O'shaning uchun men qizlarimni kelsa, men iloji boricha eringlarga aytmanglar deyman. Keyin o'zi so'ragandan keyin voy bu intim gimnastikaga borsa, "Vo, zo'r narsa ekan-ku" deyshadi. Yana bitta narsa ham bor, lekin arabcha raqsga, intim gimnastikaga erlarini o'zlari ayollarini olib kelganlar ham bor. Demak, ayolidan qoniqmayotganlar. Lekin yana ham yaxshi bo'lishi uchunmikan? Yo'q, mana bunaqa narsa bor-da. U erkaklar men hurmat qilaman to'g'risi. Vot bor ekan-ku, haqiqiy erkaklar deyman-da, tushunasizmi? Ko'chaga lishniga qaramaydigan, o'zini ayolidan kutadi. O'zini ayolidan kutyapti, o'zini halolidan kutyapti, o'zini halolini o'zgarishini xohlayapti, harakat qilishini xohlayapti-da. Vot aytaman, vot siz bilasizmi, qanaqa baxtli ayolsiz deyman-da. Ani ko'zlari yonib ketadi-da, ani ayol. Vot eringiz olib kelyapti deyman-da. Hamma erkaklar ham qilolmaydi bu. Lekin ani женский solidarность umuman yo'q ayollar ham bor. Bilasizmi, menga nima deb yozishadi direktimga? Erimni chorniga tiqib qo'ying deb yozishadi. Men uni erini qatdan taniyman. Qaysi biri ekan endi uni eri, tushunasizmi? Asan Naborotki, to'g'rimi? Yo'q, vot san qiziqyapti, ering qarayapti, ko'ryapsan shuni-da. Qiziq, nima jonisi? Yoki jonim. To'g'ri. Men o'zgarib kelaman. Faqat choy kuting. Mana misol uchun bir xilga hamma erkaklarchi откровенно eriga gapira olmaydi-da, nima xohlayotganini yokida sen o'zgarishing kerak desam, hozir xotinimni xafa qilib qo'yishi mumkin deb o'ylashi mumkin. Endi har xil-ku. To'g'ri, hamma har xil. Har xil unaqa avaylayotgandir, xafa qilib qo'yaman hozir deb-da, endi o'sha qiziqayotgan ekan, sen o'zing kirib menga qiziq. To'g'rimi? Keyin men shunga boriydi eringga. Lekin ko'pchilik ayollar baribir o'sha subordinatsiya bor, o'sha narsani o'shsa kerak eri bilan. Qarang, yana bitta savol meni juda ham qiynaydi. Aynan shu intim gimnastikasi bilan shug'ullangan ayol bilan shug'ullanmagan ayolning farqi. Sizning nazaringizda, sizning ko'zingiz bilan? Mening nazarimda intim gimnastika bilan shug'ullangan ayol birinchi o'rinda sog'lom bo'ladi. Вот, женский tomondan umuman muammosi bo'lmaydi uni. Chunki mana biz tanamiz sport bilan shug'ullangan ayollar bilasizmi, immuniteti baland bo'ladi. Misol uchun men uncha-unchaga shamollamayman. Shamollasam hamchi, ani yotib qolmayman. Oyoqda o'tkazib yuboraman, antibiotik ichmayman men. Endi tazos mushsalari bilan ishlaganimizdan keyin nima bo'ladi? U ham sport-ku. To'g'rimi? Immunitet aytaylik, men endi vrach emasman. Oddiy tilda aytsaylik, matkamiz immuniteti baland bo'ladi. Zo'r gap bo'ldi. Uncha-munchaga shamollamaydi. Burni oqmaydi. Matkamizani. Tushundingiz-a? Har xil videniyalar bo'lmaydi. Ya'ni burni oqmaydi, mishiqi bo'lmaydi. Endi естественный narsa bo'ladi, влажный bo'ladi, lekin ortiqcha narsa bo'lmaydi. Mashg'ulotni qancha payt qilib yurish kerak yoki doimiy, misol uchun bitta qildingiz, doimiy shug'ullanish kerak. Doimiy shu intim gimnastikani o'rgandingizmi, har kuni ertalab yoki kechqurun, yo'q vaqtingiz bo'lmasa, ertalab uyg'onasiz, yotgan joyingizda ham qilsangiz bo'ladi. Agar siz mana bunaqa mashqlarni xohlamasangiz, shu darajada erinishga ham erinsa agar. O'sha intim gimnastikasi 100% dan necha foiz? Endi u avvalo yaratgan qudrati necha foiz homilador bo'lishlikka sabab bo'ladi? Sizning nazdingizda, nazaringizda? Agar sog'lom bo'lsa, Alloh beraman desa, hech gap emas-da. Menda ko'p homilador bo'lgan qizlarim, tushunasizmi? 100 dan
Primerni sizni taxminingiz bo'yicha. 80 deylik. Shu joyda aynan kanalimizga like bosib, podpiska tugmasini bosib ketish esingizdan chiqmasin. Juda ham chiroyli va zo'r, eng asosiysi foydali gaplar bo'lyapti. Instagram yurg'izasiz. Ko'rdim o'zim 300 mingtadan oshiq. Yo'q, 300 mingtaga yetmadi hali. Ozgina qoldi. Ozgina qoldi. 2 mingta qoldi. 300 mingtaga. Xullas, obunachingiz juda ham ko'p. Nechta? Bilmayman. 300 mingtaga yaqin. Ro'molli ayollar qilib yurgan ishini qara. Nima sababdan unaqa parik taqib chiqasiz? Именно Instagramga negativlar milliardta bo'lsa kerak. Именно o'sha endi boshidan kuzatayotganlar biladi. Men professionaldan boshlaganman boshidan. Любительский Instagramni yurg'izib turib, keyin professional nega SMM-shiklar bilan, SMM-shiklarga tosh otmoqchi emasman, просто aytmoqman. SMM-shiklar bilan yoki anaqalar mobilograflar bilan umuman ishlamaganman. Boshidan вот на старте videograf Ahmed bilan ishlaganman. Ular to'g'risi o'sha siz aytgandek ro'moldaman, lekin kasbim qanaqadir o'sha mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi. Bizani tarbiyamizga deydimi? Ro'mol bilan arabskiy o'ynab chiqsam g'alati, to'g'rimi? To'g'ri. Intim gimnastika haqida gapirib chiqsam g'alati. Nima bo'ladi? Ro'molingni qaragin, ro'mol o'rib olgansan deb bo'ladi. Keyin o'sha Ahmed menga taklif bildirganlar, parikda chiqinglar. Parik kiyasizmi deganlar. Keyin o'ylab ko'rganman, o'ylab ko'ring deganman. O'ylab ko'rganman, keyin ular tushuntirganlar, "Chem ro'molingni qaragin, yo'q degandan ko'ra insonlarning o'sha negativlanib fokusi parikda bo'ladi" deb tushuntirganlar-da menga. Hozir ham yozishadimi sizga boshingda ro'moling borligini, orqang bilmayman. O'ylab qarasam bu to'g'ri. Haqiqatan. Chem parikimni gapirishsa ro'moldaman deb faraz qiling, arabcha raqs o'ynab chiqyapman. Nima bo'ladi? Men uchun normal holat. Boshqalarga bilmayman. Chunki bu женская solidarность bo'lsa kerak. Biz auditoriyani o'ylashimiz kerak-ku. Sizni fikrlaydiganlar juda ham kam-da. Mana kommentariyalarimdan ham o'qib chiqqandirsiz. 1000 bo'lib ketyapti. Yo'q, rostdan mana siz men buni normalniy принять qilamiz-da. Ya'ni kasbi. Men o'tda o'zim reklama qilib chiqmayapman. Men kasbimni ko'rsatyapman, что я тренер, arabskiy tanец treneriman, intim gimnastikani o'rgataman, stretching o'rgataman, ayollar sog'lom bo'linglar, tananglar sog'lom bo'lsin degan maqsadda yurg'izyapman-da Instagramni. Lekin qilib ro'molimni gapirish. Ayniqsa erkaklar. Ayniqsa yo'q, ko'p ayollar. Agar Instagramni kuzatgan bo'lsangiz, o'sha женский solidarность bizda juda past. Chunki bir-birini ko'ra olmaydi. Men misol uchun bunaqa narsada ko'p ayollarni kuzataman. Menda yo'qmi, boshqasida ham bo'lmasin. Misol uchun kimdir qaynonasi kimgadir tag'ziq o'tkazyaptimi? Nima sababdan? Misol uchun boshqasini kelini zo'r bo'lib yurish kerak. Nima sababdan boshqa ayol zo'r bo'lib yurish kerak degan ko'ra olmaslikni bilmayman. Shunaqa narsa menimcha mentalitet ong ostimizda qolib ketgan. Hammani aytmayapman. Ko'pchilikda. Endi hammasidan ham kulgili, ro'molingni yechib tasha, yog'idi buyog'idi, kulgilisi uncha xunusan, ko'zingni qaragin. Hatto ayollarni xunugi bo'lmaydi hech qachon. Вот, tushunasizmi? Неухоженности bo'ladi. O'ziga qaramaydigan ayollar bo'ladi. Shunaqa o'zini sevuvchi qarab yuradigan ayollar. Shunaqa negativlardan siz menimcha yana ham energiya olib, yana ham zo'r bo'lishga harakat qilasiz. Men energiya olmayman, negativlarga umuman emotsiyam yo'q. Energiya ham olmayman, xafa ham bo'lmayman. Gap yo'q lekin. Umuman вообще nol emotsiya deydi. Shunda o'qiyman. Всё. O'zi kommentariyani kamdan kam o'qiyman. Siz faqat Instagram uchun parik taqasiz, to'g'rimi? Da. Atak ro'molda yuraman. Atak dars berayotganingizda ro'molda dars berasizmi yoki ro'molsiz? Misol uchun raqsda misol uchun odam fizическая nagrузка bo'ladi, u terlaydi, suv oqadi, suv bo'lib ketadi. Siz ro'molda dars berasizmi yoki ro'molsiz? Men o'zi ro'molsiz dars beraman. Meni yopiq Telegram kanalim bor. Demak, onlayn ham yurg'izasiz, offlayn ham dars berasiz? Yo'q, yopiq Telegram kanalimda mashg'ulot jarayonlarini qo'yib boraman. Ya'ni meni Instagramimda 10% gina raqsim ko'rsatiladi. 10% shunaqa bo'lsa, вообще lekin gap yo'q. Da. Вот Telegram yopiq kanalimda вот 100% ko'rsatiladi. Unda ham 100% deb men yolg'on gapiryapman.
80% ko'rsatiladi. Chunki живой barur живойda, boshqacha kamera передать qilib bera olmaydi u energiyani, u anaqanida. O'tdi mana ochiqchasiga. Menda shunaqa bor. Har shanba kuni kechki darsimda battle qilamiz. Hamma qizlarim arabskiy kostyumda kelishi shart. Offline. И o'zim ham arabskiy kostyumda bo'laman. Qanaqa battle qilasizlar? Kimning kostyumi zo'rmi yo kim zo'r o'ynadimi? Yo'q, mana yarim soat o'sha postanovka ashulalarga o'ynaymiz. Yarim soatda qizlar hammasi jurida o'zingiz? Yo'q, jurida o'zim ham o'ynayman. Jurida kim? Qanaqasiga turaman men? Yo'q, jurida kim bo'ladi? Hech kim shunday zo'r ashulalar bo'lyapti. Qanaqasiga deb? Hammamiz quruq turganimizdan keyin, misol uchun, mana biz o'sha qatnashuvlarimiz, bunday chiqaman deb sizni chaqiraman. Qizlar o'ynashadi o'rtada. Atrofdagi qizlar ham просто tak turmaydi. И oxirida qizlar голосовать qilishadi. Eng zo'r ikkitasini tanlaymiz, keyin ikkitadan bittani. Голосованиелар qanaqa bo'ladi? Qarsak? Qarsak bo'ladi. И men siz vне konkursa bo'lasiz. Yo'q, men ovoz bermayman. Faqat qizlarni o'zi qatnashishi. Sizga ham ovoz berishmaydi. Yo'q. Конечно. Chunki men hammasini yorib qo'yaman. Qolib ketadi meni orqamda nima deysiz? Yo, to'g'ri, tan olish kerak. Shunaqa harakat qilaman. Yutgan qizga unga motivatsiya bo'lish uchun, yana keyingi safar yanada anaqa harakat qilish uchun hadyalar beraman. Masalan, har pul? Yo'q, pul emas. Mendan nimadir ishlatganida eslab Ferida Kovach bergan kitob, zo'r, ro'mol, zo'r. Lekin pul ham zo'r motivatsiya. Ko'p bo'lish shart emas. Misol uchun, men o'zim ham proyektlar olib boraman. Qanaqadir sertifikat nimadirga yoki tam spa yoki tam 500 ming, 100 ming farqi yo'q. 50 ming xo'j. No, aynan bizada pul zo'r motivatsiya. Yo'q. Biz ayollar uchun menimcha pul zo'r motivatsiya. Yo'q, pul zo'r motivatsiya. Pul yaxshi ko'rmaysizmi? Pul yaxshi ko'raman. Pul yaxshi ko'raman. Hamma ayollar pul yaxshi ko'rishadi. Shu joyda albatta podpisatsiya tugmasini bosinglar, like, komment kutamiz. Yaxshi ko'rasizlarmi yoki pulni yaxshi ko'rmaysizlarmi? Shu narsani ham yozib qo'ying. Men boshqacharoq o'ylayman-da. O'sha narsani mana pulni bersam ishlatib yoradi. Всё, esdan chiqaradi, tushunasizmi? O'sha ishlatayotgan paytda emotsiya beradi-da, bo'ldi, keyin bo'ldi, unutadi. Ammo nimadir bersam, o'sha narsadan har safar foydalanayotganda nima bo'ladi? Ferida Kovach bergan shuni. O'sha raqsda men yutgandim, o'sha emotsiya har safar eslanadi. Tushundingizmi? O'zingiz mana ko'p chet ellarda всемирный aynan Arab dance konkurslari bo'ladi, tanlovlari bo'ladi. O'zingiz ham qatnashib ko'rganmisiz? Qatnashib ko'rmagan bo'lsangiz, qatnashib ko'rish niyatingiz bormi? Misol uchun men maza qilaman-da, mana misol uchun kimdir belly dance deyshadi-yu, o'ynayotganda прям menda как murashka bo'lib ketadi. Maza qilib, ayniqsa ular mimikasi, chochi bilan xalijilari bor-ku, вообще zo'r, menga yoqadi. Da juda ham havas qilaman. Lekin men ro'moldaman-ku. Nima qilibdi? Adam yopiq kostyum qilsangiz bo'ladi-ku. Yo'q. O'zim to'g'risini aytsam, chegaram bor. Men Ahmed bilan ham videografim bilan ishlayotganimizda biz juda ham ko'p sportlashamiz. Nima masala bo'yicha? Ssenariy qilib kelganlarida men qilmayman buni turib olaman. Движение yoki umuman. Yoki qaysidir gaplarni bo'ladi-yu, hammani inson o'zini predeli bo'ladi-ku, chegarasi bo'ladi. O'sha konkurslarda qatnashish aytam nima yo'q. Men nima desam bo'ladi, trenerman-da. Men ayollarga raqs tushishni o'rgataman. U ayollar maza qilish uchun, o'zini чувствовать qilish uchun. Lekin men anaqa bellashuv uchun emas. Yo'q, bellashish uchun emas. Mana misol uchun odam qancha o'zini shunaqa u konkurentam deb bo'lmaydi. O'zini qancha zo'r ko'rsatsa, ana nima bilasizmi? Niyatim bor, maqsadim bor. Shu juri bo'lishdi. Yo'q. O'sha juri bo'lish. Inshaalloh. Yangi menga anaqa berdingiz. Men topolmayotgandim, yangi maqsad. Menga maqsad berdingiz. Bu zo'r patent to'layman. Men niyatim bor, yaqinda mana shu yil xudo xolisa chet elga o'zimni shunaqa yaxshi ko'rgan o'sha belly dance-dan dars beradigan trener emas, u raqqosa. O'sha master klassiga boraman inshaalloh. Mahorat darslari. Zo'r. U qayerda? Dubayda,
yoki boshqa joyda yashaylar? Aytmay. Ha, bo'ldi, aytmayman. Bo'ldi. Jamila, sizlar buni eshitmadinglar? Bilib olishadi. Keyin borishadi siz bilan. Sizdan zo'r bo'lib ketishmaydi, javob. Men ishonaman, siz zo'r o'ynashingizga bir boraman kuzatishga. Mana bunaqa narsa bo'ladi-da. Odam o'zini ramkasiga tushib qoladi-da. O'sha ramkasidan chiqa olmaydi. Mana misol uchun shunaqa odamlar bor, menimcha hammamizda bor bu narsa. Misol uchun men harakat qilaveraman-da, qancha ko'p narsaga erishsangiz, hayotda menimcha shuncha qiziq bo'ladi hamma narsa. Misol uchun pulli ketidan quvlash degani emas. Misol uchun o'zingiz yo'lingizni topdingizmi, yana o'sirish kerak. Mana misol uchun menda shunaqa, men sizda ham shunaqalik bilmayapti lekin. O'sha o'zimni ramkasiga tushib qolgan ayollar bilan qanaqa kurashasiz? Kurashmayman. Ularga qanaqa motivatsiya berasiz? Mana самый dno pastga tushgan ayollar bor-ku. Agar mana bunaqa narsada men o'zgarish xohlasam, sizdan nimadir o'rganish mumkin bo'lgan narsani ko'rsam, men kelib so'rayman sizdan. O'zgarish xohlamayman-ku. To'g'ri. Tushunsizmi? Agar o'zgarish xohlamayman-da, men siz meni ko'rib turibsiz holimda, siz menga kelib gapirganingizni bir tiyinlik foydasi yo'q. Yo'q, mana zona komforti degan narsa haqida gapiryapman-da. Mana o'zingiz zona komfortiga bir xil tushib qoladi-da. Zona komfortidan lekin u o'sgisi kelyapti. Lekin nimadir uni ushlab turibdi-da. O'sha ayol sizdan kelib so'raydi. So'raydi. Ular bilan qanaqa ko'rishasiz? Ular bilan men juda ham ko'p savol beraman. Men bunaqa bo'lsa-chi. O'tir, hozir psixologiya darsi boshlandi deysizmi? Mana shu qarang, shu kasbga kelgunimcha psixologiyada ham o'qiganman-da. Maryam Mahmudovada o'qiganman. Juda ham ko'p yordam beradi hayotimda. Tushunasizmi? Ko'p savol beraman. Men bunaqa bo'lsa-chi, men bunaqa qilsang-chi, endi-chi, deb chiqarib olaman-da. Ana nima deding hozir o'zingga o'zing deyman-da. Hozir operatsiya qilsam birinchi gapingga o'zing bilan o'zing kelishib ol. Shunaqa, tushunasizmi? Doktor bilan nima farqingiz bor o'zingiz? Katta farqim bor. Anatomiyani to'g'ri bilamiz. Yo'q, anatomiya haqida gapirmayman. O'zi misol uchun falsafiy tilda aytadigan bo'lsak, mana misol uchun doktorni siz nazoratiga borasiz, konsultatsiyaga bordingiz. Men bitim og'riyapti, men bitimdan shikoyatim bor. Doktor sizga milliard barroli dori yozib beradi. O'sha dorilarni ichasiz, lecheniya oladi, tuzalib ketadi. Sizni vaziyatingizda qanaqa? Imенно sizni kasbingizda aynan doktor bilan farqi. Sizda ham sog'lomlashtirish, vrachlarda ham sog'lom, shifokorlarda ham sog'lomlashtirish. O'zingiz haqingizda o'sha imенно doktor bilan qanaqa farqim bor? Bizni doktorga borganingizda aytmadingiz-da, hozir gapingizni bo'ldim. Конечно, men operatsiya qilmayman, uni Nunda endi ular dorilar yozishadi, ular psixologический поддержка bermaydi. Moralniy поддержка. Moralniy поддержка bermaydi. A trenerni moralniy поддержка beradi. Davay, san moshnisan. Lekin shunaqa shunaqa trenerlar ham bor. Yana bitta savol kelib ketdi. Mana shu yerda juda ham qiziq bo'lib ketyapti. Bir xil trenerlar bor. Shunaqa odamlar borki, sen bir tiysan, sportsmenlarni shunaqa tarbiyalashadi, bilasizmi? Sen bir tiysan deydi, u ertaga anaqaga chiqib zo'rligini ko'rsatadi. Shunaqa odamlar bor, sen bir tiysan desa ular sinib qoladi. Misol uchun ayollarning ko'pi sinib qoladi. Chunki u maishiy turmush tarzi, qaynota, va hokazo bolalarni yig'lab turadi, ovqat qiladi, ayol kishi bechara butun narsaga как robotdan ham o'zini otib olsa kerak. Menga asosan ayollar keladi, biz nimani yaxshi ko'ramiz? Biz pulni yaxshi ko'ramiz. Yo'q. Gaplashganimizni, bizani maqtashganni yaxshi ko'ramiz. Energiyasi oshadi yana. Voy, Salim, chiroyligingizni qarang, voy, kipriklaringizni, menga qarashingizni qarang. Вот. Mana motivatsiya, tushunsizmi? Men bu bunaqa-da, o'zingizni qo'lingizda ozgina harakat qilsangiz bo'ldi. Men sizni oldingizda turibman-ku. Meni bitta zo'r fishkam bor. To'g'risini aytaman. Meni ko'ryapsanmi deyman. Meni birinchi kelgan ayol, men o'zingiz ham hayron qoldingiz. 3 ta farzandim bor. Uchta tuqqanman, 4 ta tuqqanman, anaqa-da, o'zimga vaqtim oxirigacha lekin bo'lmayman. Men eshitib turaman. Bunday qarang, meni ko'ryapsanmi deyman. Ha. Endi ko'ryapsan. Ha, deyman. Men ham 3 ta tuqqanman. Xuddi sandaqa kelin bo'lganman, xuddi sanaqa xizmat qilganman. Nima farqimiz bor deyman. Bunday turadi. Ko'pchilik javob topa olmaydi, lekin ayrim qizlar ham topadi. Siz harakat qilasiz deydi. Tushunasizmi? O'zimizni qo'limizda-da. Shunaqa. Bahona. To'g'ri. Biz bahona topishga. O'sha zona komfortda deyman. O'sha o'zini ramkasidan chiqa olmaydi. Bu olib, o'sha psixologik terminda aytganimizda jabr deydi-da. O'shalarni o'zidan jertva yoqib olgan. O'shalarni biz chiqarib olamiz.
Yaxshi. Trener ham salkam psixologda, lekin diplomi yo'q. To'g'ri. Lekin siz diplomingiz bor. Da, chunki biz har xil ayollarni ko'ramiz-da. Lekin в основном menimcha bir 70% aynan o'sha tazyiq ostida keladi deb o'ylayman. Такой tushkun holatda kelishadi-da. Ko'p ochiladimi? Yo, mana shunaqa qarang. Yana bitta savolda, o'sha tushkun holatda keldi. Juda ham ko'p harakat qilyapti. Aynan o'sha hayotda nimadirga erishishga, eriga yoqishga, lekin bo'lmayapti. Yo'q, shunaqa o'quvchilaringiz bormi? Yo'q, unaqasi bo'lmaydi. Yo'q. Raqs bilan intim yo'q. Men zo'r emasman. Yo'q, unaqa ma'noda aytmayapman. Men o'zim bilan intim bilan shug'ullanganda ayol kishi xohlamasa o'zgaradi. Yana ham jozibalicha. Ichidan o'zgaradi-da, o'sha dunyo o'ziga qarashi o'zgaradi. To'g'ri. Voy deydi-da, tushunasizmi? Mana boshida qizlarimga kulaman, keng narsa kiyib keladi-da. Kimini kiyib oldingiz? Adeznikinimi yo eringizniki deyman men. Deb kuladi. Bu aynan raqs mashg'ulotlari uchun, hayotda emas. Ha. Keng futbolkalarda kelishadi-da. O'sha kompleksda ularda. Ha. Figurasi qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Ozg'in semiz, men uni do'mboq qilib, uni aytmayapman. Shunaqa figurasi chotki bor-da. Mana shunchagina jirini ushlab oladi-da, mana buni qanaqa yo'qotsam bo'ladi deydi. Dangalaytam, hozir bitta uraymi deyman. O'sha qizlar mana kimdadir tez bo'ladi bu. O'sha keyingi hafta ochiq kiyinishni boshlaydi. Kimdadir sekinroq bo'ladi. 3 oylarda, uzoq 3 oy. 3 oydan keyin o'sha topikda, takoy lasinada, batillarda, takoy arabskiy kiyimda kelishadi. O'sha arab raqslarida полностью yopiq zalda dars berasiz, to'g'rimi? Da, zalimiz bizda faqat ayollarniki. Даже eshigimizga yozib qo'yilgan erkaklar kirish mumkin emas. Da. Hozirgi podkastimizni erkaklar ko'rishi mumkin emas. Quloqinglarni yopinglar, ko'zinglarni yuminglar. Shunaqa, erkaklar kirish mumkin emas umuman. Mana bizda ham ayollarga zo'r motivatsiya bo'ladi. Da. Bizda ham mana syomkamiz juda ham qiynalamiz syomkada bizda ham. Nimaga desangiz, kunduz kuni erkaklarga kirish mumkin emas. Hamani videografim erkak kishilar. Biz aslında kechasi syomka qilamiz. Zali yopilgandan keyin hamma ayollar chiqib ketgandan keyin-da. Chunki o'tdim, misol uchun ro'moldagi kelgan ayollar ro'molsiz yurishi ham bemalol. Men o'zim ham ro'molsiz yuraman zal ichida, misol uchun bemalol-da. To'g'ri. Qarang, arab raqslari bo'yicha sizni onlayn darsingiz bor edi. U hozir yo'q bo'lib qoldi. U tugadimi? Yo, hozir qabul yopilgan. Pauza. Da, biz qabul yopilgan hozir. Nima uchun? Biz yangi proyekt. Nechta qiz olishingiz, nechta o'quvchi olishingiz ham aytib o'tib keting. Именно o'sha onlayn darslaringizga. Onlayn darsimga endi примерно hozirmi? Yopilgan 100 tadan oshiq. Hozir o'tyapsiz ularga. Da. O'tda qanaqa yopiq kanal, tayyor videolar tashalgan, lekin men har doim har bittasi bilan aloqada bo'laman. Misol uchun siz meni onlayn kursimni sotib oldingiz, videolarni, video uroklarni ko'rib olsiz, qayerdadir tushunmayapsiz yoki o'xshata olmayapsiz. Siz menga bemalol aloqaga chiqasiz. Ferida, mana bunaqa bo'lyapti deb. Yana shunaqa narsa bor. Qizlar menga postanovka raqslarini jo'natishadi. Men уже ko'zim o'rganib ketgan-ku. O'zimni kasbimni professionalman. Shunda ko'raman-da, men o'tingda mana bunaqa xato qilsang, oyoqlaringni mana bunaqa qil, qo'lingga e'tibor ber, qo'lingni och, boksalaringga e'tibor ber. Boksingni mana bunaqa noto'g'ri qimillatsan, mana bunaqa qimillatishing kerak. Men ular bilan alohida bo'lib turaman. O'zi intim gimnastika sizdan ham dars berasiz, zo'r dars berasiz offlayn. Uni onlayn qilsa bo'ladimi? Onlayn shunaqa videolar olib, shunaqa xuddi shunaqa zakrytый gruppa qilish niyatingiz bormi? Bor. Bu haqda 1 yildan beri o'ylayman, ishonasizmi? Ularni qanaqa o'rgatasiz keyin? Qanaqa to'g'ri nafas olishimi yoki misol uchun qanaqadir chiroyli onlayn darsim chiqqanda mikrofon hayajonlanib ketdi. Onlayn darsim chiqqanda sotasangiz bilasiz. Bo'ldi. Sotasizmi menga? Shuncha gaplashib o'tir, yana to'g'ri biznesda tanish bilishchilik yo'q. Biznesda qarindoshchilik yo'q. Shunaqa. To'g'ri tushundingiz. Intim gimnastikada nimalarni o'rgatiladi? Men shu narsani ko'p o'yladim. Bu narsaga talab 1 yil oldin boshlangan. Aynan intim gimnastika onlayn. Bizani o'zbek qizlar bilasiz,
ko'pchiligi chetga ishlashga ketganda, mana onlayn kursimda ham yashashga ko'pchilik yashaydi, anaqa qiladi. Intim gimnastikani ham ko'p so'rashdi-da. И man bir kuni shu intim gimnastikani onlayn qilsam deb aprosniklar qo'ydim Instagramda, keyin Telegramdagi qizlar bilan onlayn chat qildim-da. O'tda shunaqa qizlar chiqishdiki, onlayn kurslar sotib olishgan. Qimmatga ham sotib olishgan, arzonga ham sotib olishganda, naborotiga ishlab ketgan. U narsa. Aynan ayol kishi uchun. Aynan ayol kishi uchun. Sabab unaqa bo'lishi. Sababi noto'g'ri texnika qilgan. И men bilmadim o'tda qanaqa texnika berilgan. O'shani ko'p o'yladim men. Men ham onlayn dars bersam-da, intim gimnastikadan ayollar shug'ullansa-da, naborotiga ishlab ketsa, men sababchiman uni sog'lig'iga. To'g'rimi? Lekin siz aytasiz-ku hozir onlayn arab raqslari onlayn darsligida. Vot shuni keyin men u bilan ishlayman, har bittasi bilan deyapsiz. Vot keyin men shu intim gimnastikada o'yladim men qanaqa o'rgatsam ayollarga to'g'ri yetib boradi va ular to'g'ri bajaradi deb. Hozir shuni hammasini o'ylab bo'lganmiz. Jarayonni boshladik, harakatni. Lekin aytmayman. Конечно, aytmayman. To'g'ri qilasiz, to'g'ri qilasiz, chunki bu yopiq kanal. Конечно, aytmayman. O'sha inshaalloh chiqadi. Intim gimnastikadan onlayn kursimiz. Qarang, menimcha hozir hamma tomoshabinlarimizga juda ham qiziq bo'ladi degan umiddaman. Bitta savol bermoqchiman. Agar ilojisi bo'lsa, qanaqadir shu texnikani yoki to'g'ri nafas olish yoki nimadir qilish texnikasini aynan tomoshabinlarga ko'rsatib bera olasizmi? Qizlarga. Qanchadir Vot ertalab yotgan holimizda uyqudan uyg'ondik, turibmiz, yotamiz biz. Ana o'sha payti reels ko'rib, turmasdan nechta podpiska bo'pti, bugun nechta like bo'pti. O'sha payti turmasdan prosta o'sha ta'ziviy mishsalarimizni, ya'ni qin devorlarimizni ishlatsak bo'ladi. Ya'ni nafas chiqarganimizda qisamiz, nafas olganimizda qo'yib yuboramiz. Keling qilib ko'ramiz birga. Qiling. Nafas chiqaramiz. Chiqaramiz. Nafas olamiz. Nafas oldingiz, nafas chiqarayotganda qisamiz. Nafas olganda bo'shatamiz. Nafas tayu deydi-yu. bitta narsa qizlarjonlar boshida shug'ullanayotganda bosh aylanishi mumkin. Qancha podxod necha marta qilish kerak shuni his qilmasligimiz mumkin. Agar his qilmayotgan bo'lsangiz, qisilyaptimi, qisilmayaptimi, xayolan tasavvur qilish kerak. Keling, yana bir marta qilamiz. Siz aytasiz, men qilaman. Nafas chiqarganda qisamiz. Birinchi nafas oling. Nafas chiqaramiz. Nafas olamiz. Buni 3-4 marta qilamiz. 10 martadan. 3 ta podxod boshlanishi. Albatta qilib ko'ringlar va izohlarga, kommentariyaga nima bo'lganini aynan yozib ketasizlar degan. Qanaqa o'zinglarni his qilish? Zo'r. Ayollik jozibam yana ham oshib ketyapti. 1 billion deydi, 1 million. Hozir yana bir marta 18 yoshga to'lmagan va balog'at yoshiga yetmaganlar ekranni tark etishinglarni so'rayman. Bitta savol meni qiziqtiryapti. Aynan o'sha offline darsda yoki onlayn yopiq kanalda deyapsiz-ku, o'sha narsalarni siz rostakasini ko'rsatib berasizmi? Qanaqa ishlaysiz ular bilan? O'sha yoki faqat hozir mana qo'l bilan ko'rsatdingiz-ku? Yo'q. O'ta texnikalari ko'rsatiladi. Yana ham namoyon. Yana ham namoyon. Ochib bermayman endi, lekin. Uzr, lekin o'zimga yaqin bordim. Sportivniy kiyimda bo'laman. Ochib bersam endi bo'shib ochib bersam keyin qizlar o'zidan xafa bo'lib qoladi. Ochib turibman, tak o'ynarsa bo'ladi. Yo, bu o'zi menimcha sanitariya gigienaga ham to'g'ri kelmaydi. Gigienaga ham to'g'ri kelmaydi. Hozir ahamiyat bersangiz, intim gimnastikada ginekologlarning ishini qilishyapti-da. Perchatkalar kiyib olishadimi, ana videolarni ko'rsatishadimi, bir narsalar Instagramda men o'zi to'g'risini aytaman, boshqa trenerlarni kuzatmayman. Sabab, mana shuni sababini bilmasdim-da, mana videografam ham Ahmed ham, men bu trener, men bu kim nima? Yo'q, men kuzatmayman. Kuzatinsam, yo'q, men kuzatmayman derdim-da. Yo'q. Vaqtim yo'qligidan mana shuni sababini men bilmasdim. Yaqinda Munisa Rizayevani podkastlarini ko'rdim-da. Ular aytdilarki, men hech qaysi
o'sha san'atkorlarni kuzatmayman dedilar. Nimaga deb savol berishganda aytdilarki, men o'zim yo'limda ketyapman, agar men boshqa san'atkorlarni kuzatsam, ular bilan o'zimni solishtirib, o'zimni yo'limni yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman emas, o'sha yo'qotib qo'yishni xohlamayman-da. O'shaning uchun hech kimni kuzatmasdan o'zim to'g'ri deb bilgan yo'lda to'g'ri deb ketaman deb. Lekin mana bunaqa narsa ham bor, mana qarang, siz hech kimni kuzatmayapsiz, lekin bir xil ideya kelib qoladigan variantlar bor. To'g'rimi? Yo'q, unaqasi yo'q. Javob beraman. Sizni ilmingiz bilan meni ilmim hech qachon yo'q, unaqa narsa demoqchi emasman. Mana misol uchun men qizil ko'ynakda chiqaman yoki tam misol uchun boshqacha unaqasi ham yo'q. Alloh bizani har bittamizni individualniy yaratgan. To'g'ri kelmaydi hech qaysimizga. Tushunasizmi? Intim gimnastika treneri ginekolog emas. Men demoqchiman. Bu meni kuzatmadim, menda chiqib qoldi-da. Tushundim, hayronman, tushunmadim birinchi o'sha to'g'risida men trener, yo'q, faraz qiling, men trenerman-da. Siz menga intim gimnastikaga kelyapsiz-da. Men perchatkalarni taqib olib, shtonini yechib palets ochildi deb. Faraz qiling, я же тренер. Ну да, конечно. Agar mana misol uchun gigiyenaga umuman menimcha insoniyatni o'shada sterilniy joy bo'ladi, sterilniy anaqada bo'ladi. Kresloga yotamiz biz, to'g'rimi? Keyin tez chiqib ketaylik, transportda yomon, faqat ayollarga tegishli gap bu. Da, o'shada tushunasizmi? Keyin опушение bo'lsa, опушенияsi bo'lsa, men обязательно ginekologga jo'nataman. Nimaga? Chunki опушение matkani, опушение vagina stенки, передний, заднiylarni stepinlari bor. To'g'ri. Agar 4-stepen bo'lsa, yordam bermaydi. Faraz qiling, siz matkangiz опушение deb pastda уже chiqib turibdi-da. Siz mushtaringiz ishlatganingiz bilan nima foydasi bor? U matka обратно tepaga chiqib qolmaydi-ku. To'g'ri. Juda ham ehtiyotkor bo'lib. Menimcha ayol kishi o'zini yaxshi ko'rsa hech qachon bunaqa darajaga yetib bormaydi deb o'ylayman. Lekin shunaqa deysiz-ku, ayollar o'zini yaxshi ko'rish deganda har xil o'zini tushunadi. No qarang, baribir birinchi o'rinda ayol kishi bo'lsin, xoh erkak kishi bo'lsin, xoh yosh bola bo'lsin, menimcha sog'liq inson uchun birinchi o'rinda bo'lishi kerak deb o'ylayman. Bu mening shaxsiy fikrim. Hammada har xil, lekin ko'pchilik aytaman o'sha ota-ona, qaynona, qaynota, farzandlar, uy, ish, hamma narsadan o'zini unutib qo'yadi. Ko'pchilik ayol o'ziga vaqt ajratmaydi. Men bitta o'rtog'imning onasi psixolog, mana psixologiyada o'qiganman do'sti. Shunaqa narsani aytganki, doim o'zingga, bu egoistlik emas, doim o'zingga nimadir ravo ko'rgan. Doim o'zingga nimadir qanchadir vaqt o'zingni bir kunda misol 24 soat faqat oila, faqat uyim joyim misol uchun to'g'ri qilish kerak, lekin 24 soat o'zingizni unutib qo'yishingiz. Onlayn kursingiz yana qachon ochiladi? Onlayn kursim inshaalloh o'sha intim gimnastikadan qilmoqchimiz. Shu 2 oylada mo'ljal qilib turibmiz. Demak, 2 oydan keyin albatta Feride coachga yozilinglar. Raqs bu. Shu jumlani tugatib bering. Siz uchun raqs nima o'zi? Raqs deganda, men misol uchun men raqsni juda ham yaxshi ko'raman. Men raqs bilan professional tarzda shug'ullanganman, lekin siz mana arab belly dance deysiz, menda ko'proq universal raqs bo'lgan. Raqs bu men uchun deyarli hayot. Raqs uchun bu. Raqs bu men uchun hayotdan zavq olish. Bravo, gap yo'q. Zavq olib yashaysiz-da, tushunasiz. O'sha har bitta raqsga tushganingizda emotsiyalaringiz wow bo'ladi. Ya'ni anaqa o'zi menimcha raqs bu hissiyotlarni so'zsiz ifodalash. Mana ko'z birinchi kirib kelgansiz, ko'zlaringizni deysiz, ko'z bilan gapirasiz-da. Siz misol uchun jahlingiz chiqayotgan o'sha ko'zingizdami ayta olasiz. To'g'ri, bitta vzglad qilsangiz bo'ldi. Yaxshi ko'rganingizni shunaqa sevgi bilan qaraysiz. Emotsiyada bu. O'sha raqs hayotdan zavq olishda. To'g'ri. Mana qarang, men o'zimning Instagram blogimni kapalachalarim deb boshlayman, chunki juda ham yaxshi ko'raman. Kapalak nima sababdan juda ham chiroyli bo'ladi va hayoti juda ham qisqa va mazmunli bo'ladi. Shuning uchun kapalak men uchun qanaqadir zo'r jonzot hisoblanadi. Yo'qki-da, juda ham yoqqan, yengil qaraydi. Va hayoti shunaqangi kam qisqa muddatga hamma narsaga ulgurib olish kerak degan narsada. Siz kuzatdim, klubnikalarim deyirkansiz. Bu klubnikalarni tarixi bor o'zini. Gapirib bering. Klubnikalarim degani o'sha oldin aytdim. Intim gimnastika mashg'ulotlarini o'tmasimdan oldin ham tazyiq mushtalar bilan ishlatganman, qizlarimni.
o'sha tazviy mursalar bilan ishlatganimizda qising bosh qo'ying desa nima qatti yo'q shu darajada sodda ayollarimiz borda keyin qanaqa tushuntirishni bilmasdimda har narsa deb ko'rganmanda tushunyapsizmi bor o'zini otini ham aytgan qulog'iga borib mana bu tini qiz degan kunlarim ham bo'lganda tasavvur qilaman qaradi bo'ynidan har narsa deb ko'rdik bir kuni shundoq anaqa qildi kayfiyatni bilasizmi o'zi ideya ekanadiyu xo'sh давайте tazviy mursalarga mashg'ulotlar qilamiz dedik hamma qizlarimiz yotib olgan ana endi klubnikalarimiz bilan ishlaymiz hamma qizlarim nima bilan dedik klubnikalarimiz bilan desa endi qizlar уже fantaziyasi ketdida man anaqa klubnikaman man bunaqa klubnikaman man bu yangi chiqqan sorti boru o'shandanman debchi man korolevskiyman da o'shandan keyin o'sha klubnikalar bo'lib ketdida zo'r Farida, men sizni hozir asl yuzingizni bilgim kelyapti. Maskalarni yechamiz. Sizga bitta savollar tayyorlab kelganman. Bo'lsa-chi? Yo'q. Hammasini padrat yechamiz. Men sizga bitta savollar tayyorlab kelganman. O'sha bitta savollarga o'ylamasdan tez javob berishingiz kerak. Хорошо. Sumkangizda doim topiladigan, lekin sportga aloqasi yo'q narsa. Pul. Zo'r. Birinchi maoshingizni, birinchi zarplatangizni nimaga sarflagansiz? Onamga olib berganman. Gap yo'q. Ijtimoiy tarmoqlar, Instagramsiz bir oy yashay olasizmi? Bemalol. Sizni ko'chada tanib qolishsa xijolat bo'lasizmi yoki "Salomjonim" deb ketaverasizmi? Yo'q, xijolat bo'lmayman. Rasmiylarga tushib ketaverasiz. Eng kuchli qo'rquvingiz? Farzandlarim. Nima farzandlar? Yo'qotib qo'yishdan qo'rqaman. Bir kunda necha soat uxlaysiz? Uxlamagan kunlaringiz bo'lganmi? Bo'lgan. Juda ham. Necha soat uxlaysiz bir kunda? Faqat rostini ayting. 8-7. Moshsha, sog'lom turmush tarzi. Dunyodagi istalgan mashhur inson bilan tushlik qilish imkoniyati bo'lsa, lekin unga pul to'lash kerak bo'lsa qilarmidingiz? Yo'q. Siz yaxshi ko'rgan inson bo'lsa ham. O'zingiz haqingizda eshitgan eng g'alati g'iybat mish-mish. Juda ham mamman ekan. Oshxonada zo'r oshpazmisiz yoki dastavka sizga zo'r oshpazman? Gap yo'q. Agar hayotingiz haqida kino olingan bo'lsa, bir so'z bilan u nima deb atalgan bo'lardi? Matonatli ayol. Gap yo'q. Lekin zo'r podkast, zo'r savollarga javob berdingiz. Rahmat sizga. Va o'sha podkastimizning oxiri уже o'zingizning klubnikalaringizga bo'lgan gaplaringiz, tilaklaringiz. Tak, klubnikalarimga bu podkast juda ham foydali bo'ldi degan umiddaman. Mani onlayn o'qiyotgan qizlarim, ya'ni mani mashg'ulotimdagi kelmagan qizlarimni men haqimda ma'lumoti juda ham kam edi. Sizlarga to'liq ma'lumot bo'ldi degan umiddaman. Agar sizlarga podkastimiz yoqqan bo'lsa, kommentariyalarda shirin shakar kommentlarni kutib qolaman. Rahmat Farida, juda ham zavqli, menimcha informatsiyaga boy 18+. Juda ham chiroyli suhbat bo'ldi. Mana shunaqa podkast uchun rahmat. Voy, Arsimeda, salom arziysiz. Biz sizga ulkan zafarlar tilaymiz, rasmiy tilda aytganda, чтобы karyerniy rostingiz zo'r bo'lib, butun dunyo sizni tanisin. Inshaalloh. Hurmatli kuzatuvchilar, shu bilan очаровательная Farida Coach bilan bo'lgan suhbatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Albatta, podpisatsiya tugmasini bosinglar, like kutamiz, izohlarda kommentariyalar yozishinglarni albatta kutamiz. Biz bilan qolinglar, biz sizlar bilan xayrlashmaymiz. Ko'rishguncha deymiz. Sizlarga like